Kızlar. Biz bir larda biz bir iş kıyır. Hamıyor bir iş kıyır. Kızlar. Qirg'iziston va O'zbekiston chegarasidagi do'stlik nazorat o'tkazish punkti chegaradagi navbat kutishlarni ozaytirish maqsadida pasport tekshirish kabinasini 15 dan 20 bittaga ko'paytirdi. Lekin shunga qaramay Qirg'izistondan O'zbekistonga o'tishni istayotganlar o'tkazish punktida kamida 2 soat kutib turishga majbur bo'layotganliklarini aytishmoqda. O'zimiz sepga o'tganmiz qizlar beramiz sepiga. Ha, qorasu bozorga. Hali umuman yukimiz yo'q ham bitta. Qirg'iziston Respublikasining davlat chegara xizmatining rasmiylari bergan ma'lumotga ko'ra, bugungi kunda Do'stlik chegarasidan bir kunda 15 mingdan 18 mingtagacha odam o'tadi. Bu esa Do'stlik nazorat o'tkazish joyining imkoniyatidan 2 barobarga ko'p deydi chegara nazorat boshqarmasining polkovnigi Nurlanbek Jalbiyev. O'sha qarovostan biz mamlakatlik chegara xizmati bayaqi o'tib jatgan shunga qaramay biz davlat chegara xizmatidan o'tayotganlar uchun qulay sharoit yaratib berish uchun ishlashda davom etyapmiz. Yuki bor va yuksiz o'tayotganlar uchun 2 koridor ochib berganmiz. Birinchi navbatda yuki yo'qlarni, keyin agar bo'shab qolsa yuki bilan o'tmoqchi bo'lganlarni o'tkazamiz. Turishat birinchi o'chiratda biz janaqa jugi yo'q odamlarga prioritetni o'shalarga bo'lib beramiz. Егер аяк бош болуп калса дагы анан экинчи этапта болуп биз жанакы жүгү адамдарды өткөзүп жатабыз. Чегерадан өтүп асосий кысмыны Кыргызстан базарларынан алынган маиши техникалар кабы турли махсулатларны Өзбекстанга алып өтүшүнү истегенлер ташкил кылады. O'zini sardor deb tanishtirgan o'zbekistonlik yigit 2 muzlatgich va 1 kir yuvish mashinasini olib o'tish uchun salkam 5 soatdan beri navbat kutib turganini aytadi. Endi acha problema bor, mo shu yerdan o'tayotganlar qiynalyapti. Pechat yetmayapti deyapti. Acha pechat bosgan odam yetmayapti. Odamni ko'paytirish kerak. Bir kunda imkoniyat bo'lsa yuk olib o'tayotganlar 3-4 marta o'tishyapti. Biroz noqulaylikni shular yaratyapti. Lekin ularni ham tushunaman. O'zbekiston tomon cheklov qo'yganiga qadar o'z ishini qilib olmoqchi bo'lishmoqda. Chegara nazorat bo'limi rahbari cheklovga qadar ko'proq yuk olib o'tishni istashmoqda der ekan, O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining 22-iyun kuni qabul qilgan qarorini nazarda tutmoqda. Qarorda aytilishicha, 1-iyuldan boshlab o'zbekistonliklar sovutgich, kir yuvish mashinasi, muzlatgich, changyutgich kabi 20 turdagi maishiy texnika vositalarini bojxona to'lovisiz o'lkaga olib kirishi mumkin. Ammo olib o'tilayotgan mahsulot soni cheklanadi. Bu esa Qirg'iziston va O'zbekiston chegarasidagi turna qator navbat kutishlarni ozaytiradimi yoki aksincha ekanini vaqt ko'rsatadi.